mahallesida yashovchi Mamatali Muhammad Solih. 71 yoshdaman. Mana shu Sharof Rashidov shirkat xo'jaligi 1982-yili ko'chib chiqib shu yerda yashab, shu yerda dehqonchilik qilib, shu yerda paxta g'allalarni ekib, shu joylarni o'zlashtirishga katta hissamizni qo'shganmiz. Avvallari rosa suv yaxshi bo'ldi, dehqonchilik zo'r bo'ldi. Mana oxiriga kelib turib, latoylar tushib boshqa bo'lishi bilan suv muammosi, tanqidchiligi ko'payib bordi. Hozirgi kunda mana katta polietilen turbada suv tortilyapti. Bu suv tortilishi bilan mahallamizda xonadonlariga o'zlarini ehtiyojlari uchun ekadigan sabzi, piyoz, kartoshka bu narsalar uchun suv muammosi yo'qoladi. Tomorxonada ekib, sabzavotlarni ekib, har kim o'z ehtiyoji uchun dehqonchiliklarni qilib, xonadonlarga fayz baraka kiradi. Shu ishlarni boshida turgan yurtboshimizga, tuman hokimlarimizga, viloyat hokimlarimizga, hammalariga kattadan katta o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Hammalarining tan joylari sog' bo'lsin, suvdek serob bo'lishaversin. Yangi hayot mahallasida yashovchi Karim va Dilnoza bo'laman. Doim suvsizlikdan qiynalardik. Bizda suvlar bo'lmasdi, ekin eka olmasadik. Yo'l biz suv quvuri tortilayotganini eshitib, juda xursand bo'ldik. Shunga tayyorgarlik ko'rib, gulxonalari chopyapmiz. Suvlar kelishi bilan gullarni chaman qilib ochiltiramiz. Xudo xolasa, gullarni yaxshi ko'raman. Hovlimizda 4 sotik yerimiz bor. Uyga dehqonchiliklar qilamiz. Ro'zg'orga kerakli bo'lgan sabzavotlarni ekib yetishtiramiz. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Qozonimizga tushadi. Suv kelayotganidan xursandmiz. Hammaga rahmat.